Sen kattarsan kim bo'lasan, o'g'lim? Turkiyaga ketib ishlayman. Abdi Putin aka, siz Chorshang'idanmi o'zi? E, конечно, inim. O'zim Chorshang'ida yashab kattargan. Momam bozor tuvidan, bobom Xo'jaypildan, u To'qli cho'ponning o'g'li bo'lgan bobom. Taniysmi, tanimaysmi? Shundan so'ng odamlar Turkiyaga ketib ishlab boshladi. Men bo'lsa Rossiyaga qaytdim ishlagan. Mana efirdalar men, Mardan, Isan, Chori bo'p o'ptim bo'p baliqqa boryapmiz. Pogoda ham cho'tka bo'lib turibdi mana Ko'ksuvda. Nasib bo'lsa baliq tutib kelsak. Bo'ldi, men charchadim. Turkmanistonga ketaman qishqa men. Turdixol, tentak bo'lma. Hali joyning usti bitgan yo'q, morna o'zimiz bitgan yo'q, babochkani olmadik. Enam bilan otam lecheniyaga kelaman dedi. Men yog'dayim yetmaydi. Oshna, sevgilim tug'ilgan kuniga nima qilsam ekan endi? Oshna, tentakma sen, sevgilingga padarka bermoqchiman. Tug'ilgan kundan bir hafta oldin urush. Tug'ilgan kundan so'ng bir haftadan so'ng yana yoz sog'inim deb jarashasan. Kallangni ishlat. Ertandan boshlab paxtaga ketmayman. Uyda o'tiraman. Kuyib ketdim men. Og'arib nima qilasan sen? Erga tegaman. Qudag'aylar nima dedi? A endi o'g'lim, to'g'risi bo'yniga olgan yaxshi. Sening 5 yil o'tirib kelganda aytib edim, senga berayotgan qizimiz yo'q deyishdi. Ey, inim ey, Unday jomon demang aka. Sen oldirmaysan o'zi. Unday demang. U qizni qayerdan deding sen? Kim u? Yo'q, aytmayman. E, nimaga o'tmaysan? To'g'risi sizning ukangiz bo'ladi u. Nimaga? Pidarra, seni tuz yeb tuzingga tukirib yursam. Alloh, sen qachon odam bo'lasan? Turkka borib u Mamarayimning qiziga men uylanganim yo'q. Yosh bachcha, senga uylanaman. Bila joy solamiz deb olib yurganmishsan. Mana menga imoda kunda telefon qilib qo'ymay jotir. Unday qilmag'iningda o'g'limjon. Bitmadi sen. Balat, bu yurishdan charchadim mashina. Ne oylig'i bor, ne ishi tuzuv. Charchadim, Turkka ketaman men ham. Alam qiladi, shuni hamma ketib boryapti Turkka. Bo'ldi, o'zing bos. Qaytib o'zimni Ketib bersin odamlar Turkka. Biz shu yerda ish qilamiz, hamma ish bizga. Qaytadan tushuntirdi. Umuman sening gaplaring kallaga kirmadi, to'g'risi. Bela, sababi seniki kalla. Odamda bosh bilan miya bo'ladi. Kalla Qani, yigitlar, qayerga boryapsizlar, gruppaviy bo'lib? Qorliqqa boryapmiz, inakni padag'a qo'shib Tamam, borma o'zi, qam bu yoqqa. E, Toshpo'lat gayining pravasi bu. Tog'am bo'ladi. Toshpo'lat aka. Er X qo'shamiz, er Y. Vatan og'ziga zamburning po'qi. O'tirda ko'tin qisib sapaqa qarab. Yana tushunmadim, bilmayman, qaytadan aytang desam menga. Gaplamay o'tir sapoqda. Jigit degan taka sasib jurmali. Erkak odam maymundan topoldi sal bo'lsa bo'ldi deb. Mon sizlarning gaplaringga ketib nima bo'ldi endi? Odam isqirtib ketdi. Taka ham mencha sasimaydi qanday tavba qildim. Isqirti qilib yo'ldan